Devam etmiz. Mamlakatimizda giyohvand moddalar savdosi va iste'moliga qarshi keskin choralar ko'rilayotgan bo'lsa-da, bugun giyohvandlik vositalarining noqonuniy aylanishi eng xatarli va dolzarb muammolardan biri bo'lib qolmoqda. Navbatdagi lavhamizning qo'shtirnoq ichidagi qahramonlaridan biri ilgari ham giyohvand moddalar savdosi bilan shug'ullanib, jinoiy javobgarlikka tortilgan, ammo qilmishidan to'g'ri xulosa chiqarmagan. U qamalib chiqqandan so'ng ham giyohvandlik vositasini 9 million so'mga sotayotganda tezkor qidiruv bo'limi xodimlari tomonidan qo'lga olindi. Shuningdek, yana bir fuqaro marixuana giyohvandlik vositasini sotayotgan vaqtda Kitob tumani ichki ishlar bo'limi jinoyat qidiruv bo'limi tezkor xodimlari tomonidan ushlandi. Qing'irishning qiyig'i 40 yildan so'ng ham chiqadi aslida. Bugun pushaymonlik ohangida so'zlayotgan bu shaxs avval ham shu turdagi jinoyati uchun javobgarlikka tortilgandi. Ammo nafs yana irodasini yengib o'tdi. Dastlab 200 AQSh dollariga 3 gugurt qutisida marixuana giyohvandlik vositasini sotganligi fosh bo'lmagach, ko'p o'tmay shu xaridorga Kasbi tumanidagi uyida saqlab kelgan giyohvandlik vositasini bu safar 9 million 200 ming so'mga pullaydi. 8 million 600 ming dedi-da, 3ta 10 mingtalik pachkada, bitta 5 mingtalik pachkada pulni qo'yibdi. Mashinada lishni odam bor deb tultiraversin, ertaga gün qilamiz qolganini, sen ishing bo'lmasin debdi. Yaxshiroq joydan yarmini oldida, qolgan yarmini tashlab ketdi. Mazkur holat yuzasidan 2 nafar fuqaroga nisbatan O'zbekiston Respublika Jinoyat kodeksining 273-chi moddasi 5-chi qismi bilan jinoiy ish qo'zg'atilib, Qarshi shahar ichki ishlar organlari faoliyatini muvofiqlashtirish boshqarmasi tergov bo'limi tomonidan dastlabki tergov harakatlari olib borilmoqda. To'xta. Kutilmaganda boshlangan tezkor tadbirda qo'lga olingan bu fuqaro ham javobgarlikdan qutulib qolaman degan xayolda qo'lidagi buyumni uloqtirib yubordi. Tepib yuborilgan telefon paket Kitob tumani ichki ishlar bo'limining jinoyat qidiruv bo'limi tezkor xodimlari tomonidan ko'zdan kechirilganda undagi quritilgan o'simlik marixuana giyohvandlik vositasi bo'lib chiqdi. Hop, oq paket qog'ozdan qilingan paketda o'tkir hidli, yashil rangli shubhali ko'ryapsizlar? Hidli ko'ringlar. 450 gram Naşa borida o'zim ekkandim. 10 million so'm evaziga taklif qilishdi, olib chiqdim. Hujjatlashtirib olingan giyohvandlik vositasining miqdori salkam 1 kilogramni tashkil etdi. Mazkur holat yuzasidan ushbu fuqaroga nisbatan O'zbekiston Respublika Jinoyat kodeksining 273-chi moddasi 5-chi qismi bilan jinoiy ish qo'zg'atilib, hozirda Qarshi shahar ichki ishlar organlari faoliyatini muvofiqlashtirish boshqarmasi tergov bo'limi tomonidan dastlabki tergov harakatlari olib borilmoqda.